Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Sizlarga yangiliklar to'kib qo'yganman. Ko'rishlar mumkin, bir-biridan ajoyib bo'lgan oyoq kiyimlar. Bularni 44 ming so'mdan beryapmiz. 44 ming so'mdan расцветка lari. Bundan ham ko'proq расцветка lar bor. Telegramdan o'tib olsalaring, o'sha yerda расцветка larimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, oyoq kiyimlarni zo'rlaridan chiqyapti. Anchadan bas video qo'yganimiz yo'q edi. Obuna bo'lib, подписка qilib, layklar bosib, kommentariy yozib qo'ysanglar ham bizga foydali bo'ladi. Yozaverasizlar, aloqadamiz. Har xil trenddagi modellar bor, bularni narxlari bilan tanishtirib o'taman. Mana shu ham hozirda rosa zo'r ketib turgan modellardan. Kimga qiziq bo'lsa, bunaqa скромный modellar bor, bunaqa Turkiyadan kopiya qilinganlar va Turkiyalari, Xitoylari 120 000 shunaqa sotilyapti. Bularimiz uch xil narxligi bor buni ham. Masalan, 45 mingligi bor, keyin 67 000, 72 000 shunaqasi bor. Telegramga yozib qo'yaman hammasini. Shu nimaga o'tib olsalar, Telegram kanaliga nomer qoldiraman. O'sha nomerda Telegramga "kanal" deb yozsalar, man sizlarga yozib qo'yaman. Buni narxi 48 000 so'mdan. Mana shular 48 000lik varianti. Toshligi qimmatroq, 58 000, toshsizi 48 000 variantlar. Тапочка lari bor, mana toshli. Oyoq kiyim bo'yicha qanaqangi oyoq kiyim kerak bo'ladigan bo'lsa, yozaverasizlar, qilib beriladi sizlarga, xudo xohlasa. Bunaqa bular ham ajoyibda toshlilardan. Mana bular ham zo'r ketyapti hozir. Buni mana nimasi kichkinarog'i bor, kattarog'i bor, xil variantligi bor. Mana bu narsasi kattasi 45 000, mana bunisi 40 000, kichkinasi 40 000, arzonroq. Mana kattaliklari 45 000 so'mdan. Bularimizni 37 000dan qilib beriladi. Agar nima bo'lsa, kanaldan topolmay qolsangiz, skrinshot qilib qo'yinglar. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, tasvir skrinshot qilib olsalaring, man sizlarga narxini сразу aytib yuboraman, chiqarib beraveradi. Mana xitoylar 50 000dan oshib sotilgan. Bular mana O'zbekiston varianti, lekin sifatlari zo'r, 40 000 so'mdan bular ham, 40 000dan. Mana bunaqa variantlar bor, mana ajoyiblari bor. Qaranglar toshini buni. Buni ham boshqa расцветка lari keladi. Kimga qiziq bo'lsa, bunaqa скромный modellar bor. Bu ham mana 65 000dan qilib beramiz. Buni arzon varianti ham bor, bu qimmatroq varianti. Nimaga? Подошва, yaxshi подошва qo'yilgan, anaqa yengil подошва qo'yilgan polverdan. Bunaqa balandroq, keyin taglariga yumshoq, ancha mehr berilgan. Buni arzonroq varianti ham bor, kimga qiziq bo'lsa. Bular ham mana Hermeslar, zo'r variantlar bor. Mana shunimiz 52 000dan qilib berilaveradi, 52 000dan. Bular ham o'sha ular sheriklari, narxlari bir xil bularni ham. Bunaqa детский lari bor, mana ko'rishlar mumkin. Bunaqa ajoyib ishlar bor buni. Bular 37 000dan qilib beramiz bularni. Bunaqalar bor. Buni ham расцветка lari bor, bu ham zo'r ish. Bu ham narxi bir xil, 37 000 so'mdan. O'zaro aloqadamiz. Yana hozir mana shu bor расцветка lar, mana ko'ringlar, hamma расцветка lar bor, hamma расцветка si ходовой. Narxi arzon, вообще sifati zo'r. 40 000 so'mdan. 40 000dan. Bular bizga 50 000 shunaqa atrofida sotilingan boshida. Bu uni sherigi buni. Mana bunaqa variantlar bor. Yozaverasizlar, aloqadamiz. Kimga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, морской kerak bo'ladigan bo'lsa, морской ham bor. Женский kerak, детский kerak bo'ladigan, детский lar ham bor. O'taverasizlar, aloqadamiz.